Narxi bo'yicha Jeep Rubicon avtomobiliga kelganmiz. Ballonlarini alishtirib beramiz. Haqiqat ko'rishingiz mumkin. Bizlarni eski ballonlarni yechib, yangi off-road yo'llarida ham protektorlari bor. Ko'rishingiz mumkin, qalingina bortlari ham maxsus, havo qo'yib yubormagan ballonlarni установка qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, 24/7 shina servis, bemalol aloqa chiqib ko'rasizlar, ishlarni joyida sifatli qilib bitirib beramiz. Ballonlarni установка qilib bo'ldik, ko'rishingiz mumkin. Mashina максимальный мост lar ko'tarilgan ekan, off-roadga chiqqanda, tog'larga chiqqanda tegi tegib qolmasligiga. Buni yonida bizani ballon kichkinagina bo'lib qoldi. Ko'rish mumkin, нормальный ko'tarib qo'yishgan ekan. Bu o'zini запас balloni, zavoddan shunaqa размер da chiqadi.